bir günde 200 bağır çıkarsın. Ha. Ya bulmasa 100 bağır çıkarsın. Daromadı 15 bin sonundan koyan diyen 1,5 milyon pul buladı. Yani bu matras biznesiye 2000 dolar bula, boşlası buladı. Günüge 10'ta 15'te çıkar uğradı. Bittesinden 50 binden 100 bin geçe fayda kaladı. Assalomu alaykum, bizni qadrli YouTube tomoshabinlari. Bugun men bir do'st topib oldim, Atxanjon akamizni. Atxanjon akamiz to'g'risi gap, pul topishni o'rgataman deyaptilar. Pul topishni o'rgatamiz, hunar o'rgataman deyaptilar. Ya'ni travertin ishlab chiqarish bilan matras ishlab chiqarish, bundan tashqari mana ichkarida ustaxonalarda ko'p narsalari bor ekan, ular bilan tanishtirib o'tamiz. Hozir muxlislarimizga beradigan taklifingiz, ya'ni 1,5 ming, 2 ming dollar bilan uyda oilaviy biznes boshlashni tushuntirib bermoqchisiz va shuni mana bunday mishalkalarini taklif qilmoqchisiz, to'g'rimi? Shunaqa gaplar do'stlar, hozir Farg'onani qaytdamiz, Buvaydasida, Kamin Terim degan joydamiz. Bu yerda mana shu ustakamizga ekranga telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz, hozir video davomida ko'rasizlar, to'liqroq ma'lumot kerak bo'lsa, nimadir qolib ketgan bo'lsa telefon qilasizlar. Akamiz tushuntirib qo'yadilar. İş boshlamoqchi bo'lganlarga, ya'ni oilaviy biznes qilmoqchi bo'lganlarga juda yaxshi ish ekan. Ustalarga ham kerakli narsa travertni ishlab chiqarish. Paqiradan 10 ming 15 mingdan pul qoladi deyshapti. Hozir to'liqroq tushuntirib berishadi o'zlari. Xullas do'stlar, agarda sizlar ham video qo'ydirmoqchi bo'lsangiz bizni kanallarga biz bilan bog'lanishni bilmayotgan bo'lsangiz, buning uchun 94-747-0007 ga telefon qilishingiz kerak bo'ladi. Reklama bermoqchi bo'lsangiz, bu bizni telefon raqam ekranda turibdi, videoda chiqadi. Bu ustakamizning nomerlari bo'ladi, ish o'rgatadigan. Videoga like bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Endi do'stlar, Atxamjon ustakamizning sexlarini ichidan ko'rsatadigan bo'lsak, bu yerda qiziq, mana bunday betonli beshonkalar bor ekan. Bular ham ustaka optim narxda, optim narxda. O'zimiz yasaymiz qo'ldan. Narxi qancha bo'lardi optimiga? Optimiga kelsangiz, hozir buni o'zimiz sotayotgan narximiz 3 million 600 ming so'm, sotishga olaman deganlarga kelishtirib beramiz. Bo'ldi, ana agarda qiziq bo'ladigan bo'lsa bu narsalar ham bor. Eng qizig'i hali oldinda. Hozir siz travertni ishlab chiqaradigan apparatni ko'rsatasiz-da, mishalkani aniqroq. Travertning mishalka ishlab chiqarishini. Yana nima? Matras. Matras ishlab chiqarishimiz bor. Ularni ham o'rgatib qo'yasiz-da? O'rgatib qo'yamiz, ana. O'rgatib qo'yamiz deyshapti. Xo'p, o'rgatish uchun qanaqa nima kerak bo'ladi? U pullimi yoki stanokda olgan mishalkani olganga u bonusni o'rgatib qo'yiladimi? Yo, stanokda oladi, u o'rgatib qo'yish addelni. Addelni alohida u ham, ha? Yo, endi stanok olmasdan o'rganmoqchiman deganlarga ham bor. Unga ham bor. Unga ham bor, ha? Mana shu travertin mishalkamiz 25 paqir sig'adi bunga. Bundan kattasini 200 paqirgacha tayyorlab beraveramiz, yasab beraveramiz o'zimiz. Retseplari, hamma yo'g'i, smetlari, hamma yo'g'i bor, yetkazib beramiz, undan problema yo'q. Arzon narxda kelishilgan holda yetkazib beramiz. Yetkazib, o'rgatib qo'yasiz. O'rgatib qo'yamiz. Tasdiqlarimiz ham bor smetlariga. Narxi qancha bo'lyapti? Narxi buni 25 paqirligini 1,5 ming dollar qilib beryapmiz. Kattalashgan sari narxi o'zgaradi. Ya'ni obyom kattalashsa, ko'proq tayyorlansa shu o'zgaradi. Katta katta firma bo'lib ketgandan keyin u o'z-o'zidan katta mishalkaga talab kuchayadi, o'sha hisobiga uni tayyorlab beramiz o'zimiz. Hozirgi kunda ishlayotganlarga ham yasab berishimiz mumkin, o'sha 200 paqirgacha bo'lgan. Daromad qancha endi buni tayyorlab sotaman desa ham bo'ladimi buni paqirlar? Tayyorlab sotadi. Buni daromadi. Sotgani ham yo qurilishni o'ziga olib boraman ham o'sha joyda ham ishlatib ustalarga ham udobni. Ustalarga. Qancha nechi pulidan nechi pul qoladi? Puli, foydasi deymiz-ku. Hozirgi kunda bu tayyor bo'lishi yaxshi zo'r chiqadigan bo'lsa 60 ming so'mga tayyor bo'ladi. 60 ming, 62 ming so'mga tayyor bo'ladi. Bir paqiri. U hozirgi kunda bozor narxi 75 ming, 70 ming. Optim beraman desangiz, shunaqa narxda berilyapti. Agar optimga bo'lganda paqiradan demak, bir paqiradan 10 ming 15 ming so'm bor. Uni agar maydalab sotsa demak 100 minglarga borib qolar ekan-da. 70 ming chiqqan narsa magazinga borib 100 minglarga sotilar ekan. Shunaqa sotiladi. O'shani hozir 70 mingga chiqarishni o'rgatasiz. 30% arzoniga tayyor bo'ladi. Tayyor bo'ladi.
O sıroga kança bulağı tayarlanganlar? Kança müddette işlerçi gerek yok ki? Bu 6 ay geçe tur uğradı biz. Beledik yani resepte 6 ay geçe tur uğradı. 6 ay geçe. Şimdi künüge ne işbir topsa bulağıdı bu aparatta? Bunu 25 bakarını 1 saatte tayarlayıp bu köfke akıp koysa bulağıdı bunda. Bir gün 1 saat 25 bakar bulağıdıyken olsa 8 saat işleyiyken olsa 25 bakırdan 10 saat bölgende 250 bakır. Bir günde 200 bakır çıkarsın. Ya olmasam 100 bakır çıkarsın. Daromadı 15 bin sonundan koyduğunda 1,5 milyon pul buladı. Yani. Utkızıştı. Şimdi uzları optum join topu. Fatal edigen olsa 1,5 milyon pul buladı. Fatal edigen olsa. Şuna. Şimdi bana içki araya kredigen olsak bu tarafta Yatkan Canakya nümay bular? Bular matras. Matras işlep çıkarış. He? O bunu yem, örgütersler. Örgütü koyamız. Nölden başlayıp örgütersler mi atkam canım ki bu matraslar? Nölden başlayıp çette oz tayarlaşını, spiralı, kanak, ot, kuzuları hem yoğun tayarlayıp. Hop, bana o nersi spiral buladı. Zeyt etken nersi, bana tokulgen nersi etiş yaptı. Şu nersi yem kursatıp örgütü koyamız diye iş yaptı. O hazır gününde sizler özlerin bozorga beri yapsılar. Bozorlarga, dokonlarga beri yapsız. Dokonlarga beri yapsız. Şu dokonga bergeninizden taşkarı. Yani ürgatim ham qo'yaman deb ish yapti. Agarda Mobodonda boshqa joydan qiziq quvchilar bo'ladigan bo'lsa, matras ishlab chiqarishdi. Endi bunga matrasni yoniga anu mebel qiladiganlar qo'shib qo'yaman desa, o'rgatib qo'yaveramiz o'shalarga yaxshimi? O'shalar ham o'zidan matras chiqadi, ham mebelni qilib beradi. Yaxshi bo'ladi. Bu qancha pul kerak mana shunday biznes boshlash uchun? Kuniga qancha masalan pul topsa bo'ladi? Bu matras biznesiga 2000 dolar bula boshlasa bo'ladi. Apparatlari kelmaydi-yu, lekin qo'l mehnati bilan hamma narsasini qilsa bo'ladi. 2000 dolar bilan boshlasa bo'ladi. Lekin 10000 dolar bilan boshlaydigan bo'lsa, hamma mashina, boshqa narsalarni bemalol stanoklar bilan birga ishni yurgizib olsa bo'ladi. Zo'rlar. Kuniga keng o'shandan masalan nechta chiqarsa bo'ladi yoki bir donasidan nech pul qoladi taxminan? Kuniga 10-ta 15-ta chiqaraveradi. Bittasidan 50 mingdan 100 minggacha foyda qoladi. Bittasidan 50 mingdan 100 minggacha foyda qoladi. Ya'ni sof daromad. Sof daromad. Sof daromad qoladi. Bundan 10 tagacha chiqadi. Oilaviy biznes desa ham bo'ladi. Buni oilaviy yosh bolalar bilan oilaviy qilsa bo'laveradi. Ya'ni uyda xonadonda oilaviy biznes qilib foydalansa bo'ladi. 2000 dollar bilan boshlasa bo'ladi. Bo'ladi, bemalol. Yashang. Mana do'stlar ko'rib turibsizlar, ekrandagi raqamlarga telefon qilib aloqaga chiqsangiz, Atxamjon aka o'zlari aloqada bo'ladilar. Qo'shimcha savollaring bo'lsa, to'liqroq ma'lumot beradilar. Yashang. Videoga like bosamiz do'stlar, bizdan yana biznes va pul topadigan videolar kutib qoling deymiz.